İkinci savol. Yani o'sha idish, yani o'sha konvertlar faqat savollar, shartlar o'zgargan. Mana olavering. Bemalol. Bu safar tegadan olaylik. Yashillardan boshlaymiz. Ha, yashildan boshlaymiz. Yashil o'zi bitta ekanmi? Ikkita. Mana bu yoqda ham yashil. Ha, bu yoqda ham bor ekan. Xo'p, qani. Hozirroq bir kitobni tanlab o'qing va manfaatli mavzularni o'rgating. Xo'p bo'ladi. Agar savolga javob bera olmasam, javob bera olmasligim aniq. O'zi kitob o'qib turasizmi? Ha, o'qib turaman. Qanaqa e'tibor qilasiz kitob mutolaasiga? Ya'ni bir kunda mana buncha yoki bir haftada mana buncha qanaqadir me'yorlar bormi? Yo'q, ko'nglim tusagan payt o'zi tusab qoladi ko'ngil. Kitob deb qoladi. Kitob ber deydi. Uf. Nabiy alayhissalom odam bolasi vafot etganda uning amallari kesiladi. Faqat 3 narsadan kesilmaydi dedilar. Bular qaysilar? Vaqt ketdi. Farzandlari. Agar solih farzand tarbiya qilgan bo'lsa, ularni qilayotgan ibodatlarini savoblari, ularni qilayotgan amallarini savoblari ota-onaga borib turaveradi. Albatta. Birinchisi, ikkinchisi sadaqa-i joriya. Mashalloh. Sadaqa-i joriya, ya'ni masjid qurib qo'ygan bo'lsa yoki o'sha masjidga bitta Qur'on kitobini olib kelib qo'ygan bo'lsa, har bitta odam kelib o'sha Qur'on kitobini o'qiganda savobi unga borib turaveradi. Ikkinchisi. Uchinchisi nima edi ya? E'tiboringlar. Vaqt tugadi. Yordam bergingiz kelsa, yordam bering. Bo'lmasa, mayli, shartni bajaramiz. Yordamni men emas, muxlislaringiz bera oladi. Instagramda. Kimga qanaqa qilaman? Akmal, Instagramni beringchi. Что вы вышли в прямой эфир. Hammaga assalomu alaykum. Xormayli. Biz hozir Azon TV'damiz. Mana yigitlar syomka qilishyapti va menga bitta savol berishdi. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, menga yordam beringlar. Savol shundan iboratki, Nabiy alayhissalom odam bolasi vafot etgandan keyin uning amallari kesiladi. Faqat 3 narsa kesilmaydi dedilar. Bular qaysilar? Men bilaman, birinchisi solih farzand. Agar solih farzand tarbiyalagan bo'lsa, uni qilgan amallari, qilgan ibodatlari ota-onaga savob bo'lib borib turaveradi. Ya'ni savobi kesilmaydi. Keyingisi sadaqa-i joriya. Agar qatkadir yo'l qurib qo'ygan bo'lsa yoki bo'lmasa masjid qurgan bo'lsa, uni savobi borib turadi. Uchinchisi nima edi shuni? Kimdir menga javob bera oladimi? Uchinchisi. Bir daqiqa vaqt. Bir daqiqa vaqt bor ekan. Bir daqiqa. Bir daqiqa o'tdi, 15 soniya bonus. Yetim bolalarni tarbiya qilgan bo'lsa kerak, bo'lsa kerak siz yozing. Bo'lsa keraklar o'zimizda ham ko'p. O'zimizda ham ko'p. Abror aka? Labbay. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Afsus. Afsus. Tunda bezovta qilganimiz uchun uzr so'raymiz. Biz sababli mana shu efir orqali ular sizlarni bezovta qildilar. Barchangizga rahmat. Xayrli tun. Qur'on yodlash deyishibdi. Qur'oni Karim yodlash deyishibdi. Siz nima deysiz? Vaqt tugagan, ular bilan xayrlashing. Bo'ldi, xayrlashdim. Yarimta kitob yozish. Yo'q. Shogird tarbiyalash. Shogird tarbiyalash. Shogird. Qabul qilsak bo'ladi? Ha, qabul qilaman. O'ylab ko'ring. Qabul qilsak bo'ladi? Bo'ladi. Shogird kitobmi? Daraxt ekish. Daraxt ekish. Daraxt ekish. Qabul qildik. Nega birdan daraxt ekish? Hamma javob variantlarini inkor qilib. To'g'risi aytayman. Podskazka bo'ldi. Yordam berib qabul qildik. Va yordam berganlar bilan ko'rsatuvdan so'ng alohida gaplashib olamiz. Ana endi to'g'ri javobni aytamiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam odam bolasi vafot etgandan so'ng uning amallari kesiladi, faqat 3 narsa kesilmaydi dedilar. Birinchisi solih farzand tarbiya qilish. Bu to'g'ri javob. Ikkinchisi sadaqa-i joriya. Uchinchisi
variantlar ko'p bo'ldi. Ularning ichida ilm degan so'zni ishlatdingiz, manfaatli ilm qoldirish edi uchinchisi. Ayog'i. Ana. Xullas, bizning qahramonimiz ikkinchi savolning ham shartlarini bajarishga majbur. Xush kelibsiz, Abror aka. Yes, xush vaqt bo'linglar, xush vaqt bo'linglar. İbodat-i İslomiya kitobini tanladim. Tahoratni farzlari, sunnatlari, mustahablarini o'zim ham yaxshilab o'rganib, agar manfaatli bo'ladigan bo'lsa, sizlarga ham ulashishga ahd qildim. Demak, namozxon nimalarga e'tibor berishi lozim degan birinchi bob, birinchi shartlardan bittasi tana, libosi, namoz o'qiydigan joyi har xil ifloslikdan xoli bo'lishi kerak ekan. Shu narsaga e'tibor berishimiz kerak ekan azizlar. Ya'ni o'zimizdan tanamiz, kiygan kiyimimiz va o'sha namoz o'qiyotgan joyimiz ifloslikdan xoli bo'lishi kerak ekan. Xo'p, endi tahoratning yo'l-yo'riqlari qanday degan bir bobga keldik. Tahoratning 8 ta tartibi bor ekan. Mana birinchisi dastlab toza suv bilan avrat yuvilar ekan. Qo'l yuvilar ekan. Og'iz 3 marta chayiladi. Burunga 3 marotaba suv tortib chayiladi. Endi men kitobga qarab-qarab turaman. Agar mabodo xato ketib qolmasligi uchun men o'zim bilganimcha sizlarga aytib bersam boshqa narsa, kitobda yozilgan narsani aytib bersam boshqa narsa. Xo'p. Demak, burunga 3 marta suv tortib chayiladi. Yuz 3 bora yuvilar ekan. İki qo'l tirsaklarigacha suv tortilib yuvilar ekan. Panja oralariga suv yurg'izilinar ekan. Xo'p, keyingisi 7-chisi. İki qo'l qo'llanib avval boshga, so'ng ikki quloqqa, undan so'ng gardanga mahs tortilar ekan. Xo'p. Avval o'ng oyoq, so'ng chap oyoq to'piqlargacha yuvilar ekan. Bu paytda oyoq panjalari ham poklanishi mustahabdir deyilgan. Hozir mustahab amallarga alohida o'tamiz. Agar mahsi yoki bo'lmasam etik kiyib yurilgan bo'lsa, panjalarni qo'llab 3 barmoq barobarida ularga mahs tortiladi. Bu borada mana shu hamma aytganlarim borasida aniq bir ustoz bilan bir o'rganishlarni maslahat berilgan ekan bob so'ngida. Shuning uchun bu narsani mana maslahat beraman. Etik bo'lganda qanaqa etik bo'lish kerak, mahs bo'lganda qanaqa mahs bo'lish kerak. Shu narsalarning hammasini o'zining qonun qoidalari bor. Men o'zim ham yaqinda bildim. Shuning uchun bilmaslik ayb emas. Lekin so'rab qo'yish yaxshi. Davom etamiz. Tahorat farzlari. Tahorat farzlari 4 ta ekan. Bu yuzni yuvmoq, qo'lni yuvmoq, boshni xollamoq va oyoqni poklamoq. Ya'ni bu yerda yuvmoq kelmayapti, qarang ahamiyat bering, yuvmoq kelmayapti. Demak, bu yerda mahs tortish qonun qoidalariga amal qilsangiz, bu poklandi hisob ekan. Demak, yuvish tartibi qanday? Yuzni yuvish tartibi. Yuzni peshanadan iyakkacha bo'lgan, ya'ni mana peshanadan iyakkacha mana yuvilish lozim ekan. Soqol mo'ylovlarga mahs tortilar ekan. Qanaqa tortiladi? Endi shunaqa tortiladimi? Endi bu narsani ustozdan so'raymiz. Ustozdan so'raymiz. Xo'p. Qo'llarni yuvilish tartibi qanday? Panjalar uchidan tirsakkacha, ya'ni panjalar uchidan tirsakka. Tirnoqlar orasi ham yuvilar ekan, qarang. Tirnoqlar orasi ham yuvilar ekan. Xo'p, boshni qo'llash tartibi qanaqa? Boshning sochli qismini 4 dan 1 qismiga mahs tortilar ekan. Bu farz ekan. Hammasiga mahs tortish bu sunnat ekan. Xo'p. Oyoqlar qanchasi yuviladi? Panjadan to'piqqacha. So'ng to'piqni o'zi ham. Ya'ni to'piqqacha deb ko'pchilik to'piqqacha yuv. Men o'zim ham shunaqa qilardim. Men to'piqni o'zini ham yuvishim kerak ekan. Shu narsani ham bilib oldim. Xo'p, oyoqlar mahsi yoki etik bo'lgan holdachi tahorat ketmasidan oldin kiyilgan bo'lsa, mahs tortiladi. Ya'ni tahorat ketmasidan oldin. Tahorat ketib qolsa, mahsini kiyib, mahs tortib, yana yechib qo'yib unaqa o'qish mumkin emas ekan. Xo'p, tahorat sunnatlari. Tahorat sunnati 18 ta ekan. Demak, bismillahir rohmanir rohim deb boshlamoq. Tahorat qilishni dilga tugmoq.
Üçüncüsü kolunu yumak. To'rtinchisi tishini misvoq yoki qo'l bilan yuvmoq. 5-inchisi qo'lga 3 marta suv olib og'iz chaymoq. 10 qo'lga 3 marta suv olib burunni yuvmoq. Demak, burunni yuvishimiz ham sunnat amal ekan. Qosh mo'ylov va lab ostiga suv yetkazmoq. Soqol oralariga panja urib ishqalamoq. Bu narsada ham demak sunnat amal ekan. Oyoq panjalariga qo'l panjalari bilan suv yetkazib chog'ishtirmoq. Yuz qo'l va oyoqni 3 martadan yuvmoq. Yuz qo'l oyoqni 3 martadan yuvish. Aha, bu yoqda yuvish bo'lsa, demak bu 3 marta yuvish sunnat amal ekan. O'ng qo'l chap qo'ldan, o'ng oyoq esa chap oyoqdan ilgari yuvmoq. Aha, demak birinchi o'ng qo'limizni yuvishimiz, birinchi o'ng oyog'imizni yuvishimiz bu bizda sunnat amal ekan. Boshga mahs tortganda peshanadan boshlamoq. Boshni mahs tortganda demak peshanadan boshlash kerak ekan. Bu sunnat amal ekan. Xo'p. Boshni, sochli joyini hammasini ho'llamoq. Demak, mahs tortayotganda boshni 4dan 1iga mahs tortish bu farz amal. Butun o'sha sochga suv tegishi bu sunnat amal ekan. Ko'rsatkich barmoq bilan quloq ichiga mahs tortmoq. Aha, bosh barmoq bilan esa quloqni tashqarisiga mahs tortmoq. Bu ham qarang, sunnat amal ekan. Ikki qo'lni ort tarafi bilan gardanga mahs tortmoq. Sunnat amal. Xo'p. Tahoratni barcha farzlarni o'rniga qo'ymoq va 17-inchisi tahorat orasida boshqa amallar bilan mashg'ul bo'lmaslik va 18-inchisi qo'l va oyoq yuvganda panja uchidan boshlamoq. Ha, demak panjani uchidan boshlash kerak ekan. Ha, azizlar. Xo'p, tahorat mustahablari. Demak, tahorat qilishda 5 mustahabdir. Birinchisi, liboslarga suv sachinamaslik uchun balandda turish mustahab amal ekan. Qiblaga qarab o'tirish. Uchinchisi, tahorat suvini o'zi hozirlash. 4-inchisi tahorat chog'ida duoda bo'lish va 5-inchisi tahorat chog'i tobe va sertavoziy turish. Mustahab amallarga yana avrat yuvishni ham kirgizsak bo'ladi. Tahoratdagi makruh amallar. Ya'ni ular 8 ta tur. Suvni ko'p ishlatib isrof qilish. Burunni o'ng qo'l bilan yuvish. Ya'ni o'ng qo'l bilan yuvish makruh ekan. Yuvilayotgan a'zolarni 3 martadan ko'p yoki kam yuvish. Boshga 2 marta mahs tortish. Yuzga suvni qattiq chaplash. Tahorat qilganda boshqa kishini ishiga, boshqa kishini ishga solmoq. Oyog'imga suv quyib tur, qo'limga suv quyib tur, mana shunaqa narsalar bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Tahorat chog'i suvga tuflamoq va unga burunni qoqmoq. Endi menimcha hovuzni nazarda tutilgan, agar tam tog'oradan yoki bo'lmasa qanaqadir bir jamoat foydalanadigan bir yoki bo'lmasa bir boshqa oila a'zolari foydalanadigan bir qanaqadir hovuzcha bo'lsa, o'shanga burun qoqish va unga tuflashni nazarda tutilgan menimcha. Xo'p, endi tahoratni buzuvchi amallar. Ular 11 ta ekan. Orqa avratdan yel kelishi, najas chiqishi, badandan qon, yirik yoki sariq suvni oqishi. Xo'p, 4-inchisi burun yoki tishni qonashi. 5-inchisi kasalligi sababli ko'zdan qon yo yiring, yosh kelishi. 6-inchisi qon qusish, 7-inchisi og'iz to'ldirib taom qusish. 8-inchisi yotib yoki suyanib uxlash. Suyanib ham uxlab bo'lmas ekan. Devona bo'lish yoki xushdan ketish. To'g'ri, uxlayotganda xushdan ketgan odam nima qotganini o'zi bilmaydi, tahoratini buzib qo'ygan bo'lishi mumkin. Namoz chog'i ovoz chiqarib kulish tahoratni buzar ekan va er-xotin qo'shilishi ham tahoratni buzar ekan. Xo'p. Mana shu amallar azizlar. Men o'zimga ham juda bir manfaatli bo'ldi bu kitobni qo'limga olganim. O'ylaymanki, sizlarga ham manfaatli bo'ldi.